Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum aziz dindaşlar, mumin musulmanlar. Bugün siz azizler bilen salavat aytishni o'rganishlikni lazım topdik. Çünkü her bir mumin musulman zikru tasbihlarının içide salavatni ham tilidan hech qachon tushirmasligi kerak. Zero salavat Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga noil qiladigan mo'jiza kalomdir. Biz ikki olam sarvari, oxir zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga har daqiqa, har nafasimizda salavat aytib turishimiz kerak. Salavatning ajrlari shu qadar ulug', shu qadar bisyorki, buni biz hatto tasavvur ham qila olmaymiz. Faqatgina oxirat diyoriga rihlat qilganimizdagina salovatlarimiz biz uchun naqadar mustahkam poydevor bo'lishini tushunib yetamiz. Va nega ko'proq salovat aytmabman deb afsus nadomat chekib qolishimiz ham muqarrardir. Shuning uchun salovatni ko'paytirishimiz kerak. Salovat nima degani? Salovat so'zi arab tilidagi salot so'zining jami bo'lib, duo degan ma'noni anglatadi. Salavat aytish duo qabul bo'lishining omilidir. Anas radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har bir duo payg'ambarga salavat aytilmaguncha osmon o'rtasidagi parda tufayli yerda to'xtab turadi. Salavat aytilsa, o'sha parda ko'tariladi dedilar. Demak, biz hattoki kundalik hayotimizda duo qilayotganimizda ham albatta duoning avvalida yoki duodan keyin Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamga salovat aytib qo'yishimiz kerak ekan. Chunki duo qilganimizdan keyin duolarimiz osmonga ko'tarilganda agar salovat bo'lmasa, parda misoli to'silib qolar ekan. Agar salovat ham qo'shib aytgan bo'lsak, mana shu parda ochilib, duolarimiz Alloh subhanahu va taologa yetib borar ekan. Demak, salovatni biz hattoki duolarimizga ham qo'shishimiz kerak. Bugun men sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan salovat eng oson, eng yengil va qisqa, sizlarning ham yodlashingizga juda ham qulay bo'lgan salovatdir. Albatta, mana shu salovatni o'zi bilan siz Alloh taologa yaqin bo'lasiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning shafoatlariga noil bo'lasiz inshaalloh. Dar haqiqat, salovat aytish Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatlerine nail etedi. Anas radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, menge cüme kunida ve cüme keçesida kop salavat aytinglar. Bas kim şunday kılsa, men unge kıyamet kunu guvah ve şefaatçi bolemen dediler. İmam Bayhaqi rivayeti. Demek cüme kunları adetteki kunlarga nisbeten yine de kopraq salavat aytishimiz maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Alloh taolo salovat aytuvchilarning gunohini mag'firat etadi, darajasini ko'taradi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim menga bir marta salovat aytsa, Alloh unga 10 marta salovat aytadi. Uning 10 ta gunohi o'chiriladi, 10 daraja yuksaltiriladi dedilar. Imom Nasoiy rivoyati. Mana bu hadis biz uchun ne kadar katta xushxabardir. Demak, siz azizlar bir donagina salovat aytsangiz, Alloh taolo sizga 10 ta salovat qaytarar ekan. Sizning 10 ta gunohingizni o'chirar ekan va martabangizni 10 daraja yuksaltirar ekan. Bu biz uchun ne kadar oliy mukofotdir. Faqatgina bizning qiladigan ishimiz bir donagina salovat aytib mana shuncha mukofotlarga erishishdir. Biz bir dona emas, bir kunda juda ham ko'p marotaba salovat aytsak, endi tasavvur qilaveringki, qancha gunohlaringiz o'chiriladi. Alloh taoloning huzurida darajangiz naqadar yuksaladi va Alloh taolo sizlarga qanchadan qancha salovatlar yo'llaydi. Bu biz uchun kerakli bo'lgan juda ham katta imkoniyatdir. Azizlarim, ikki og'izgina so'z. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Lekin mana shu so'zning Alloh taolo huzurida oxirat diyorida ne kadar vazni og'ir ekanligini tasavvur qilyapsizmi? Mana shu so'z bilan siz inshaalloh taolo
Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatlerine erişesiz. Allah Ta'ala'nın salavatlarına erişesiz. Günahlarınız mağfiret buladı ve derecengiz yükseledi. Demek, mana şu salavatını her birimiz elbette yodlab olishimiz kerak ve her nefeste, her dakika ushbu salavatını aytib yurishimiz kerak ekan. Salavat qaysi vaqtlarda aytiladi? Qanday holatlarda aytiladi? Salavatning biron bir vaqtda aytish kerak yoki biron bir holatda aytish kerak degan cheklovining o'zi yo'q. Salavat shunday kalimaki, uni yotganingizda ham, turganingizda ham, yurganingizda ham har holatda aytishingiz mumkin. Tahorat olganda ham salavat ayting. Janoza namozining ikkinchi takbirida ham salavat ayting. Masjidga kirayotganda ham salavat ayting. Masjiddan chiqayotganingizda ham salavat ayting. Boshga mushkul tushganda ham, xursandchilikda ham salavat ayting. Har namozdan so'ng salavat ayting. Uyqudan turganda va uyquga yotishdan oldin ham salavat ayting. Qur'oni Karimni xatm qilgandan keyin ham salavat ayting. Tong otganda ham salavat ayting. Quyosh botganda ham salavat ayting. Salavat ayting Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sog'inganingizda. Salavat ayting duo qilayotganingizda. Salavat ayting dasturxon taomiga taraddudlanganingizda va salavat ayting taomdan so'nggi duolarda. Demak, har kuni, har soniya, har nafasda salavat ayting. Zero salavat sizni oxir oqibat jannatga yetaklaydi. Keling azizlar, salavatni yodlashni boshlaymiz. Demak, salavatni qay tarzda yodlaymiz? Bu ikki og'izgina so'z sizning yodlashingiz uchun juda ham qulay. Qisqa salavatni tanladikki, yodlayotganingizda sizga noqulayliklar bo'lmasin deb. Demak, men salavatni 10 marotaba aytaman. Siz diqqat bilan eshitib turasiz va men jim turaman. Siz 10 marotaba takrorlaysiz. Shu asnoda siz salavatni yod olasiz. Ammo salavatni xotirada mustahkam holatda qolishi uchun doimiy qiladigan ishimiz takrorlab turishdir. Albatta bu tabiiy holki, biz salavatni yodlaganimizdan keyin har daqiqa, har soniya, har kunimizda o'z-o'zidan takrorlaymiz. Shu bilan birga Alloh taoloning ajr mukofotlariga sazovor bo'lamiz inshaalloh. Demak, salavat yodlashni boshlaymiz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Endi sizni navbatingiz.
Alhamdulillah salovatni yod oldingiz. Endi ushbu salovatni tilingizdan hech qachon tushirmang. Har daqiqa, har soniyada ushbu salovatni takrorlab yuring va yuqorida keltirilgan hadislarga ko'ra juda ham katta-katta ajru savoblarga, mukofotlarga erishing. Alloh taolo barchalarimizni salovat aytuvchi, tilimizdan Allohning zikri tushmaydigan zokir bandalardan qilsin. Qiyomatda Rasulimiz alayhi salomning shafoatlariga o'zi noil qilgan bo'lsin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.